ruxsatnoma bergan. 1900-yildan beri daraxt ekib, har xil narsala ekib, yerlarni nima qilib, mineral o'g'itlar bilan nima qilib, keyin katta bog' bo'lgan. Mevani hamma turdan bor. Pista bodom, anaqa xandon bodom, pista, yong'oqlargacha bor, hammasi bor. Ana shu yerda qo'shnilarga beramiz. Maktab bolalar shu yerda yaqin kelib ular yeydi. Ana endi hozir katta bog' bo'ldi. Buni endi nima bo'yvachalarga meni yerimda uy qurish nima bo'ldi? Yaxshi ko'rib qoldilar. Shuni har xil yo'llar bilan hokimiyatga, hokimlarga nima qilib mansabdor shaxslar bilan tilini biriktirib, uy qurish uchun nima qildi? Ish qilib vahshiylarcha chiqarib tashlab, rozilik bermadim. Men aytdimki, qanday men shuncha daraxtni ekdim, nima uchun? Bo'lmasa o'sha paytni o'zida nima uchun 2009-yildan nima uchun vaqtincha deb yozmadingizlar? Davlat zaxirasida turdi yozmadingizlar? Mayli qilavering deb menga ruxsat berdingizlar, men qildim dedim. Agar o'sha paytda shu gaplarni yozganlarida men o'ylab ko'rgan bo'laydim, qilmagan bo'laydim shu ishni. Daraxt bitta yigitni yoshchalik, 10 yillik mehnatim u meni. Keldilar, taqqar-taqqar hammasini amsha videoda ko'rgan narsalaringiz. 16 noyabr buzishga birgala odamlar kelgan, buzmanglar deyapman, buzmanglar, nima bunday qilasizlar deyapman. Buzib, taqqar-taqqar buzib, bir boshdan hammasini tekislab yer bilan yakson qilib tashladi, o'tinlarigacha sotibdi. Klin kelgan o'tinlarni sotib pul qilib yotibdilar. Daraxtlarimni o'tin qilib sotdi. Menga qo'limda qaror ham ketirib bergan yo'q. Oldin chiqarilgan, bir buziladi, birda uy quriladi deb nima qilib yotibdi. Hamma ish og'zaki bo'lyapti. Aholim yomon shunday o'sha yonimda shunday ko'zimni oldi shu ishlarni qilgandan beri o'zim juda yomon his qilyapman. Ikkita farzandim bor, oila boshlig'im yo'q, o'zim katta qilganman. Boshidan o'zim katta qilganman, yoshligidan ballarimni. Tirikchiligimiz shu, boshqa joyda hech qayerda ishlamaymiz, faqat shu bog' bilan. Ana endi o'zi uyga o'tirib kirib qolganmiz o'sha kundan beri. 16 noyabrda bu ish bo'ldi, o'shandan beri uyga kirib o'tirib qolganmiz. Bilmayman, endi bu yoq nima bo'ladi, o'zingiz ham bilmaysiz. Yo'q, olib yuboringlar dedilar.